hükümet organize olsun. Qoraqalpog'istondagi voqealarda 18 nafar fuqaro vafot etgan. Nukusdagi ommaviy tartibsizliklar oqibatida 243 nafar shaxsga, jumladan 38 nafar huquq tartibot organlari xodimlariga turli tan jarohatlari yetkazilgan. Og'ir tan jarohatlari tufayli 18 nafar fuqaro vafot etgan. Bu haqda Bosh prokuratura ma'lum qilmoqda. Shuningdek, Qoraqalpog'istonda 1-2 iyul kunlari tartibsizliklarda qatnashgani uchun voqea joyida ushlangan 506 nafar fuqaro ichki ishlar bo'limiga topshirilgan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim-Jomart To'qayev bilan telefon orqali muloqot qildi. Suhbat avvalda Qozog'iston prezidenti davlatimiz rahbari tomonidan Qoraqalpog'istonda qonunga zid xatti-harakatlarga chek qo'yish, barqarorlik va izchil taraqqiyotni ta'minlash bo'yicha ko'rilgan qat'iy chora-tadbirlarni har tomonlama qo'llab-quvvatladi. O'zbekiston bilan Qozog'iston o'rtasidagi strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlashning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi.